Voy qizim. Voy Ada. Ada kim? Toshkentda dadan Ada deyishyapti-da. O'zi bir hafta bo'ldi Toshkentga kelgan, darrov Toshkentcha yodlab oldingmi? Endi hayot shunaqa ekan-da, Ada, kirib boqing. O'lsin-da. Qizim, o'qishlaring yaxshimi? Bo'pti, sekin-sekin qimillama o'zdan-yu. Qizim, qiynalmayapsanmi qilib? Nimaga? Toshkentcha gapirishga? O'zimga yoqyapti. Yoqmay o'lsin. Ada, amaqim yaxshimilar? Amaqing kim endi? Amaqi kim u? Ukizlar-da. Sattor amakingmi? Nu, dada. Ha, u amakini ertaga tug'ilgan kuni Toshkentdan biron bir sovg'a borishim kerak, bosh qotgan. Voy, Ada, Toshkent kindigida turibmiz-yu. Yuring, sizga zo'rni hisob beraman. Ada, mamnaqa takoy finkalari 137 ming so'mdan ekan. Annaqalari 95 ming so'mdan ekan. Men Toshkentni qimmat deb yurardim, bizni bozordan ham arzon ekan-ku. Bu in bozor-da. Oda. Bu showman degan nima degani? Ada, bu woman женский magazin degani-da. In bozorda jenskisi ham bormi? Oyim gila ham olib olaydi-ku. Oyinga olamiz, bu gila-gila-gila-gila-ku. Shu oyim gila-gila-gila-gila-da. Bu in bozor katta bozor ekan-da, narxlari ham arzon ekan. Bitoy texnika ham sotiladimi? Voy, Ada, men sizga in bozor deyapman-ku. Oning telefoniga. Ha, onasi. Sen nima deyapsan? Men o'ynab yurmayapmanmi? Nima deyapsan? Xatingga qarab o'ylayapsan. Men qizing gili-gili. Voy, Jamila. Yo'qtirding-da qizim. Yo'qdi menga ham. Nima deyotganimni o'zim bilmayapman-ku.